Buongiorno. Pardon, dur. Neyse, ne oldu bak? 30'dan 30 olduk ya. Hazır. Suat'ta 30'da bu dedi. İlhan, var mı sebze? Selamun aleyküm, indir abi. Fatıma, selam. Namzat Fani. İstiliş yaşı mı? Family ismi ne var? Benim Muhammed Fazıl. Kim? İşlemi yaptı yani. Hayda varı. Sanır Muhammed Fazıl. Sanır Muhammed Fazıl eken. O. Sağ ol. Ne bile yaptı? Hududu inovasyon rövajanış başkanması ki. İnovasyon infratuzulmanı rövajanış bulucu. Yeterli ki mutlaka silahı lazım ki. Namzadı iz topşırıp siz. Uzi sizi hazır merkezi aparat başkanına başlıyor. Sohbet kıladı. Siz uzizi tanıştırıp iş faaliyatınız hazır kunda qatnı işleysiz. Şu ahirgi iş joyingizni sultanal vazifalari nimadan iborat gapirib o'tsangiz, hamda aynı şu vazirlikni lavozimini nima uchun tanlab topshirganingizni gapirib o'tsangiz. Eshitildimi? Ha, eshitildi. Marhamat, eshitamiz. Muhtaram Muhammad Fozil, oldin hozirda o'sha Namangan viloyatidagi Arsot Holding kompaniyasida sexda ishlayman, qadoqlash sexida ishlayman. Undan oldin ekologiya atrofida muhofaza qilish boshqarmasida ishlaganman. Hop, nima uchun shu lavozimni topshirdingiz? Vazirlik faoliyati bilan tanishmisiz, tanishdingizmi? Qarori tashkil etilishi bo'yicha o'sha O'zbekiston Respublikasi innovatsion vazirligini tashkil etilishi to'g'risidagi qarori o'qib chiqqandim. Yuzingizni ko'rsatib gapiring, sizni ko'rmayapmiz biz. Aka, bitta savol. Texnopark, mana siz hozir infratuzilmaga bo'lasiz. Texnopark bilan biznes inkubator akselerator farqi nima? Eshitdingizmi savolni? Yo'q, yo'q. Texnopark mana aka. Texnopark mana qurilmaga yetakchi mutaxassis bo'lasiz. Tushunasiz? Mana texnopark bor, biznes inkubator bor, akselerator bor. Farqi nima o'zi bunda? Texnopark. To'g'ri bilmadim. Okay, innovatsiya nima degani? Innovatsiya yangilik. Shunda yangilik yaratishda. Hop, mana yangilik yaraldi. Misol uchun qo'lingizda telefon yaraldi. Sizga hali yetib kelmadi. Huawei mi, iPhone mi, farqi yo'q. Bu innovatsiya bo'ladimi? O'yiz uchun ma'lumot, innovatsiya bu yangilik yaratilib, joriy etilsa va ketidan iqtisodiy ijtimoiy samara bersa, mana hozir telefon sizga kerak bo'lsa ijtimoiy iqtisodiy samara beryapti, o'shanda innovatsiya bo'ladi. Yangilik, hali yangilik bo'yicha juda yangiliklar ko'p qolib ketaveradi. Bu bir texnopark, biznes inkubator, akselerator texnopark kechida bo'ladi. Biznes inkubator bilan akseleratorlar. Texnopark katta bitta bir o'sha ishlab chiqarishga yordam ko'maklashadigan bir maskan bo'lsa yoshlarga yoki bir platforma bo'ladigan bo'lsa, biznes inkubator bu biznesni yuritishga, boshqa qilishga, akselerator buni rivojlantirishga qaratilgan. O'zingiz uchun bu informatsiya prosta kelayotgan joyingizga siz ma'lumot bor o'qib qolgansiz deb o'yladim. Pi, chislo pi bor, matematikada o'qiganmiz, nechiga teng? Uch
Bo'ldi, savolim yo'q. Mani savolim. Indiroq ishlamoqda tushingiz, sal yaqinroq mikrofon yaqinlashtiring. Suhbat uchun rahmat. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Keyingi nomzodga o'tkazib qo'ying, Xonjon. Keyingi odam kim bo'ladi? Familiyangiz aytvarasizmi? Assalomu alaykum. Hamidov Bekzod Abdumalikovich. Alaykum assalom. Siz innovatsiya institut tuzilmani rivojlantirish bo'yicha yetakchi mutaxassis lavozimiga nomzodingizni bergansiz. Namangan viloyatidagi boshqarmaga, markaziy apparat boshqarma boshliqlari bilan suhbat o'tkazadi. Qisqa o'zingiz to'g'risida ma'lumot berib, ayni shu lavozim innovatsiya rivojlanish vazirligini tanlagan sababini tushuntirib, o'zi innovatsiya rivojlanish vazirligini faoliyati bilan tanishmisiz? Shuni ham gapirib o'ting. Marhamat. Rahmat. Tushunali, rahmat. Men Hamid Bekzod Abdumalikovich. O'zim haqimda qisqacha ma'lumot bersam, men hozirgi kunda uch tuman Oqtosh mahalli fuqarolar yig'inida kambag'allik qisqartirish, aholi bandligini ta'minlash va tadbirkorlikni rivojlantirish masalalari bo'yicha hokim yordamchisi lavozimida ishlab kelmoqdaman. Bundan oldingi faoliyatimda o'sha hokimligining sal kameradan bundoq uzoqroq o'tirsangiz ko'rinasiz, sal yaqin bo'lib qolibsiz. Ha, ana endi o'shani gapiravering shunaqa. Bo'ldi. Faoliyatimda uch tuman hokimligining investitsiyalar va tashqi savdo bo'limida bo'lim boshlig'i lavozimida ishlaganman. Nima uchun innovatsion rivojlanish vazirligining Namangan hududiy boshqarmasida innovatsion rivojlanish boshqarmasining infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha yetakchi mutaxassisligini tanlaganim sababi, men o'zim oldingi faoliyatimda loyihalar bilan ishlaganligim uchun, loyihalar bilan amalga oshirish tartibi, ular uchun qanday infratuzilmalar zaruratligini bilganligim uchun, qolaversa o'zim innovatsiyaga qiziqqanligim uchun va shu sohada o'zimni kelajakda yana bo'ldi, Bekzod aka. Rahmat, qarang, bitta savolda mana hokim yordamchisi bo'lgan ekansiz, o'shanga o'sha ish faoliyatingizda kimlarga qanaqa bir amaliy yordam ko'rsatgansiz? Va hokim yordamchiligimizni yanvar oyida boshlagan bo'lsak, nima bir yutuqlarga erishdi, shuni aytib bering, bo'ldi, o'zingiz ishingiz faoliyati. Men mahallada birinchi o'rinda aholini ijtimoiy iqtisodiy kelishdan chiqib, mahallada xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida kasb-hunar maktabi ochdim. Ya'ni Mehnat va munosabat vazirligi bilan hamkorlikda kasb-hunar o'qituvchi maskanini tashkil qildik. U yerda 30 nafar xotin-qizlar bugungi kunda ta'lim olyapti. Bu bitta mahallada kichkina loyiha. Keyin ishlar ta'minlanadi. O'qigandan keyin ishlar ta'minlanadi o'sha kasb-hunarga ega bo'lgandan keyin. Albatta, birinchi partiyani bitirgan o'quvchi qizlarimizga subsidiya asosida kerakli jihozlarni ham olib berdik. Uzr, mana bitta o'sha bizani endi bar innovatsiya vazirligiga kelyapmiz, boshlang'ich savolimiz. Innovatsiya nima? Aka, siz tushunishingizda? Xo'p. Innovatsiya bu lotincha so'zidan olingan bo'lib, o'zgarishlar yo'nalishida degan ma'noni anglatadi. Innovatsiya bu bilim va g'oyalarni mablag'ga aylantiradigan yangilik hisoblanadi. To'g'ri. Keyingi savol mana qurilishdan o'z xabaringiz bormi? Mana byudjet tashkilotlarida qurilish bo'yicha o'zining tartibi bor. Bu narsadan xabaringiz bormi? Albatta, oldin loyiha smetasini ishlab chiqiladi. Loyiha smeta asosida uni moliyalashtirish manbalari, ya'ni istochnik, qaysi mablag'lar hisobidan amalga oshiriladi va keyin bu loyiha qaysi muddatda foydalanishga topshiriladi? Shu jarayonda qurilish sxemasi ishlab chiqariladi. Yo, mablag'i aniq davlat byudjetidan innovatsiya vazirligidan ajratiladi. Keyingi etapchi? Keyingi etapi yer maydoni tanlanib, uni ekspertizadan o'tkaziladi. Ha.
bo'ldi, yaxshi. Endi xabaringiz bo'lsa kerak, bor. Yoshlar texnoparki, keyin Inno texnopark quriladi, ikkita obyekt bor Namangan viloyatida. Nepasesini shumlashtirish kerak. Namangan shahar va davlat tomonidan. Ha, o'shanga hozir mana bu yoshlar texnoparkini ekspertizadan o'tkazishimiz kerak. Hamma narsasi tayyor. Shunga mana ertaga ishga qabul qilinsangiz, birinchi kunning o'zidayoq shu narsa bilan shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. Albatta, Namangan shahrimizda o'sha innovatsion infratuzilmani rivojlantirish maqsadida bugungi kunda yer maydonlari ajratilgan bo'lib, o'sha joyda yoshlar innovatsion texnoparki tashkil etishi rejalashtirilgan. Xudo xolasa, ishonch bildirilsa, ishonch oqlanadi. Yana bitta savol, mana innovatsion hududlar bor. Otani biladimi? Qaysi innovatsion hududlar bizda? Namangan viloyatida. Savol sal ovoz innovatsion hududlarni. Mana innovatsion hududlarni nomi, siz faoliyat yuritadigan qaysi hududlar bular? Ha? Ha, bizda innovatsion hududga aylantirilayotgan tumanlar bor. Birinchi mana Chust tumani, bu yerda mana Davlatobod tumanlari. Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Har bitta savol bor. Sizning o'zingiz shaxsiy положительный, отрицательный качества? Ijobiy, salbiy taraflaringiz, sifatlaringiz 1 2 1 2 qilib hisoblab bering, ikkita ikkita deb ko'rsatdim. Salbiy tomonlari men endi xayroman, o'zimiz salbiy tomonimmi? Har bitta shaxsi o'zini baribir salbiy tarafi ham bor-da. Professional tarafdan bo'lishi ham mumkin masalan. Haqiqiy ikkita yaxshi tomoningiz, ikkita yomon tomoningiz. Yaxshi taraflaringizni ayting bo'lmasa salbiydan boshlamasiz. Yaxshi tarafim sabrli insonman, vazmin og'ir bosiq insonman. Aqli idrok bilan o'ylab keyin javob beraman. Endi salbiy tarafim hayronman. To'g'ris. Mayli, cho'ydan keyin aytamiz. Yana bir savol bor. Yuqorida aytdingiz, bir qancha loyihalar qilganmiz, loyihalar bilan ishlaganmiz dedingiz. O'sha qaysi yo'nalish bo'yicha va qaysi loyihalar bilan shug'ullangansiz? Oldingi faoliyatimda, ya'ni o'sha investitsiya va tashqi savdo bo'limi boshlig'i faoliyatimizda tumanni ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish dasturlari tasdiqlanib, ushbu dasturlarda 140-150 ta loyihalar bo'lgan. Shu loyihalarni tasdiqlangan sitiy grafik asosida muddatida barchasini amalga oshirganmiz. Bundan tashqari kichik sanoat zonalarini tashkil etganmiz. Bu yerlar infratuzilmalarni shakllantirganmiz. Tekstil, yengil sanoat yo'nalishlarida, qurilish materiallari sanoat yo'nalishida qishloq xo'jaligi loyihalarini amalga oshirganmiz. Yirik o'rta loyihalarni amalga oshirilgan. Misol uchun bittasini aytsang. Aniq. Bir misol uchun yirik loyihalarimizdan Mega Tekstil qo'shma korxonasining kalaba ip ishlab chiqarish loyihasini xorijiy investitsiya mablag'lari hamda xorijiy kreditli mablag'lar hisobidan 20 million dollarlik tekstil fabrikani tashkil etganmiz. U yerda 450 ta yangi ish o'rinlari yaratilgan. Bugungi kunda mahsulotlarini Turkiya davlatlariga eksport qilyapti. Bitta savolim bor, Mirzarodning. Xitoy prezidentining oti nima edi? Tushunmadim. Xitoy prezidentining ismi nima? Sizin pin. Rahmat. Rahmat. Ilhomjon, keyingi nomzodingiz? Keyingisi hozir Zoom'dan qo'shilyapti, Toshkentda ekan. Lekin tashabbus berdik hozir. Nimaga vazirlikka kelmadi Toshkentda bo'lsa? Bizga o'zi komandirovka bilan Toshkentda ekan. Shunga lekin tashabbus beraverdik, qachon qatnasin deb. Farg'ona kezyobbeyga
Farg'onaga hali yetib ham bormabdi. Bola bilan gaplashtiramiz i plus telefon ham nezona chubomat etalatam. Yetib borsa, tugab turmush yetib borsa qatnashdi, qatnashmasa endi uzrli. Chunki vaqtini ogohlantirgan, telefonda biz ham ogohlantirganmiz. Siz o'zingiz ham elektron avgosi ogohlantirish bergan ekansiz. Falon vaqt kerak. Lekin ba'zi insonlar shaxsiy anaqadan ulanishadi, muammo bo'lyapti, tushunchani bo'lmayapti. Poytimi yo'q, vazirlikka kelish kerak, yo'q, boshqarmaga kirib. Tak. Assalomu alaykum, o'zingizni tanishtirasizmi? Atabayev, skorее всего, Nosirjon. Atabayev, assalomu alaykum. Nosirjon, eshitasizmi? A, mikrofoningizni yo'q. Mikrofoningizni yo'q qoring. Eshitilyaptimi? Da, da, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tak, значит, siz Atabayev Nosirjonmi? Innovatsiya rivojlantirish bo'yicha yetakchi mutaxassis, Namangan viloyati hududiy innovatsiya rivojlanish boshqarmasiga topshirgansiz. Markaziy apparat vazirligi, markaziy apparat boshqarma boshliqlari suhbat o'tkazadi. Sizlar siz o'zingizni qisqa tanishtirib, ana shu lavozimni nima uchun tanlaganingiz to'g'risida gapirib o'tsangiz, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum. Men o'zim Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida tug'ilganman. Toshkent davlat agrar universitetini tuproqshunoslik va agrokimyo yo'nalishini bakalavrini tugatganman, magistraturani agrokimyo yo'nalishini tugatganman mutaxassisligi bo'yicha. Innovatsion rivojlanish vazirligini bu sohaga qiziqishim magistratura o'qib yurgan paytimda 2020-yillar edi. Ya 2018-19 yillarda yangi tashkil topilgandi. Hududlarni rivojlantirish va qishloq xo'jalik bo'limi boshqarma bor edi. O'sha yerda praktika o'tagandim. Mo'min aka bor edi. O'shanda boshqarma boshlig'i, undan keyin Atakulov. Tomorot aka bo'ldi. O'sha ularga shogird bo'lib yurganda o'shanda qiziqishim bor edi. Endi u payt diplomim bo'lmaganligi sababli kira olmaganman. Boshqa ishlarda ishladim. Undan keyin Respublika agrokimyo stansiyasida guruh rahbari bo'lib ishladim. Undan keyin Toshkent davlat agrar universitetida sirtqi bo'limda bosh mutaxassis, undan keyin dekan muavini bo'lib ishladim yaqin kunlargacha. Nosirjon, mana innovatsiyaga kelayotgan, siz birinchi savoldan boshlaymiz, umumiy o'zi innovatsiya tushunchasi nima o'zingiz uchun? Innovatsiya bu o'zim tushuncham bo'yicha bu yangilik, qanaqadir yangilik olib kirish, qaysidir yo'nalish bo'yicha yangiliklarni jalb qilish, yangiliklarni tatbiq qilish deb tushunaman. Xo'p, endi mana qarang, infratuzilmaga bo'yotgan ekansiz, mana texnopark bor, biznes inkubator, akselerator bor. Farqi nimada? Nima strukturada ular o'zi aniqa bir tushunchangiz bormi texnoparklar to'g'risida? Texnoparklar bo'yicha ozgina tushuncham bor, joy chuqurlashib o'rganmaganman, lekin to'g'risi. Innovatsion rivojlanish vazirligi qoshida nechta texnopark, qanaqa texnoparklar bor o'zi? Adashmasam bir 10 tadan oshiqroq texnoparklar bor. Xo'p, nima yo'nalishda, oti nima? Xo'p, keyingi savol, biznes inkubator, akselerator, texnopark farqi nima? Nosirjon. Innovatsion infratuzilmachi, xo'p, mayli, texnopark detalli bo'lib ketdi. Umuman o'pish olganda innovatsion infratuzilma deganda nima tushuniladi? Uning tarkibiga nima kiradi? Innovatsiya. To'g'ri savollarga javobim bor, endi qaysir ma'noda endi. Yo'q, o'zingizni so'raysiz. O'z bilan gapiravering, biz qaror yoki qonun so'ramaymiz. O'zingiz tushunchangizda.
innovatsion rivojlanish vazirligini saytlarini, kanallarni kuzatib boraman. O'shanda yangiliklarni sal o'qib, o'sha ozgina tushunchalarim bor xolos, endi to'g'risi. Yo'q, hop tushundim o'shani. Yo'q, o'ylaysiz, mana o'ylaysiz, infratuzilma nima deb tushunasiz, mana infratuzilma. Mayli, umuman infratuzilma so'zini o'zini so'rayapti. Infratuzilma degani qaysidir o'sha bitta soha bo'yicha. Hop. Yo'l karta harita yo'li ishlab chiqib, o'sha bo'yicha harakat qilish. Yo, bo'ldi, rahmat. Rahmat, e'lon qilamiz. Mayli, rahmat. Suhbat natijasi e'lon bo'ladi. Xo'p, rahmat. Ilhomjon yana Ilhomjon kim bor? Farg'onada yana yetib bormoqdi, yetib kelmoqdi, salomga chiqdi yana. Kromi nima? Yo, o'zi telefon ham unga zona, o'zi ham kecha aytilgan ogohlantirilgan, o'zimiz ham aytganmiz, o'g'il kuni ham aytganmiz, kecha ham aytdik. Tak, saytda orqali yuborilgan, telefon qilib ogohlantirilgan, to'g'rimi? Ha, ogohlantirganmiz, saytga ham o'zi bergan ekansiz, 10 ga deb vaqtini qo'yib, men o'zimiz ogohlantirdik, dushanba kuni ham, seshanba kuni kecha ham ogohlantirildi, boshqarmaga borasan. Farg'onaga, Farg'onaga bog'lan nomerdan berib, kontaktlarni berib, hammasi tashlashni berilgan. Masala bo'lmagan. Хорошо, мы тогда субботу тугетамыз. Запись отопорим.